Hello YouTube'lar dostlar, sizlar bilan birgalikda men Reker bola. Videoyimizga xush kelibsizlar. Dostlar, va nihoyat to'roy degani biz qaytib keldik dostlar va albatta da comeback bo'ldi. Ma'lumki bu Oh my god. Yo, men salomlashib yurmadim lekin. Obunachilar, men hali salomlashib yurmadim lekin o'sha Astagfirullah, subhanalloh, subhanalloh, subhanalloh. Nima bu? Voy mara. Voy, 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 voy. Nima bo'ldi? Voy, hali salomlashmadim u. Nima bo'ldi? Nega yuzing? Voy. Voy, hali salomlashmadim-ku. Yo, do'stlar, ko'rdinglarmi? Hali salom Chotib jibalat tezroq boshlamasa bo'lmayapti. Obrachilar, korrupsiya kim turib shutdi ichardi, o'zingizlar ko'rganingizda. Shutdi ichalgandan keyin qarag'an turib banki deb turiladi dedi. Banka qarab kuldi. Ki Jalil habba yo'q qurollashib, korrupsiya bor-u. Bola tezroq gazni bosh kerak. Men seriyosman, cho'chib ketdim. Salomlashib ham sizda o'sha shunaqa narsalar bo'lib ketdi. Yo, do'stlar, korrupsiya. Bugun sizlar bilan birgalikda qo'rqinchli Minecraft'ni birgalikda o'ynaymiz do'stlar. Biz oddiy qaytish qilmayapmiz. Xudo xolisa juda ham qiziq bo'ladi, bolalar. O'zingizlar ko'rganingizda hali salomlashmasimdan o'sha ko'rdinglar. O'sha bazamni qochirib qo'ysiz, sal qoldi. Shikoyat yo'mi, cho'chqa? Qalaysan? Shikoyat yo'mi? Yo, do'stlar, masalan, uchun cho'chim o'ynayapman Minecraft, serioz bor-u. Yo, do'stlar, qarachi, albatta hozirda o'zi pastga tushinglar. Like bosinglar, kanalni bizga obuna bo'lib tashlanglar, bolalar. Albatta, mana shu orqali bizlar kontentlarimiz sifatiga yana bizlar albatta yuzga ketib qolib yubordi bu kunlarda. Cho'chibinglar deydi-yu. Habas meni nazoratim ostida deydi-yu. Uda, kak, shunaqa. Yo, do'stlar, qarachi, mana tezroq aloqa qiling. Bu qo'rqinchli mavjudot bilan men bilardimki, o'zim yolg'iz yasha olmasligim va shu maqsadda men jetillarni oldiga, ya'ni qishloq topishga yo'lga tushdim. Jetil bormi? Jetil. Oo, jetil. Oh my god. We found it. Men endi o'zim uyimda yashashim, bu yerda yashab kerak, bari birov uyiga bostirib kirib, xuddi edi bostirib kirib, yana gapirishimmi? Toba. Nima edi? Yo, baribir aroq qishimizga kerak. Xo'p, qali hello. Hello, burni kattalar, burni katta jetillar. Hello. Hello. Bo'ldi. Qalbchi do'stlar, hozir kechasi bo'lib qoladi-da, o'zi kechasi tushadi hozir. Balki uyi bugun ulgurmaymiz, ha? Bugun bir kunga arendada turib turamiz, burni kattalar uyida. Rozi bo'lishar, saxiy odamlar. Bo'ldi, bo'ldi. Mana o'zi toshlarni yetarlicha olamiz, ha? Qancha ko'p bo'lsa, shuncha yaxshi avlod bor. Ey, sorqur. Ey. O'y, mana o'g'il. Yondiq eslasa quloq ko'rinadi, deyish kerak. Kimdir o'zbekmi? Bari. Nima emalar qotdasa, yo'q. Uy, unron. Bari minus. Chat kerak. Yo, menga ovqat kerak. Ha, da, men uji narman, charchadim. Muhimi gadgetga pulim, yo, pul emas, resursim bor, ya'ni. Ha, hammasi yaxshi. Davayte men bu yerda yashab turinglar vaqtichaga. Da, hammasi yaxshi. Kecha tushota jetilni uxlabsizlarmi? Bo'l, ovqat pishirib olamiz, narsamizni yeb olamiz, bo'lki uxlaymiz, turamiz, yana jibani ham davom ettiramiz, bo'ldi. Bu vaqtni bermaymiz, biz atrof muhitni o'rganib turaylik. Ayo, hazillashdi bo'lish. Qo'rqinchli, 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 bo'ldi, qaytamiz. Aha. Ням, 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 ням. Bo'ldi. Yana bitta gazga solamiz. Endi vaqtda yutqizmaslik. Resurs topiladi do'stlar. Resurs topiladi. Resurs topma muammo bo'lmaydi. Men tushunmadim. Bitta yetadi deb o'ylayman. Va endi bizni uxlashimiz kerak deb o'ylayman. Bilmasa ko'zimiz qizarib, zirinamiz o'lib, mazamiz qochib qolishi mumkin. Tak. Hech kim yo'qmi? Hech kim yo'q. Yo, chunman ovoz qatta eshitilyapti. Chunmanim. Nima? Nima edi bu? Kimning nafasi otdi, do'st? Do'stlar, serioz, kimning ata nafasi otdi? U bilmayman, o'ynamayman uni. Etri, hamma o'xlayman. I feel like someone watching. Bolalar, buni tarjimasi kimdir menga qarab turibdi. Men chustut qolmay shu. O'l! Qach qilayman? O, ey.
Пошел, но! Кема! Пещера очень блин, ну? Марат! Ю! Ну, мадрот! Ищи так, калат, мала! И болла, серьезно, мабу! Турхли, мама! Че? Блин, на мадр кот там еще на оркасте. Ой, ма ухлами, ма. Мама. Блин, я ма чучит от туда, ма. Я ма айнан юрипты бу. Соя куросрам, соя бу. Мана соя ярым. Мадр дот, I have мадр for you дот, чумем. О май гад! Ой, монстр, а че крадем, а бу? Пошли, ньо-йо. Хоч! Ой, монстр. Хулашим кере, бу ман орны ми дозе. Боле, ану, шедо, йокол пказы, сой одам. О май гад, маманым че, нема кылама енді? Вау, хулам еркен ма. Оле, короче, риск шибзи кере. Бисмилле. Оле, тез рапашку юги, тез бару, тез хула варш кере. Ой, орнын! Кабер орнын ма, мараз. Оле, ану, сою. Ой, нафаса ват! Нафаса ватты, оле, нафаса ват. I feel like someone is watching me. Илтымаз, итич кой мана! Kim nur nefes avattı bağlı arkamdan yürüptü kim nur? Kuleşki koyların tıverle iltimaz. Vay marraz. Vay okulat mı yaptı bu bana? Yo bağlı ben okulat mı yaptı ki? I feel like... Вай, болды қараса қара ұрсы ұқылаш кере. Болды біз әрі ұқылатмай апты, болды қарелі. Мұны тәржемесі мәрі. I feel like someone is watching me. Мұны маған осы, кімдір мәні, мәнге қарап түргені сезу ом мәнді отты. Мәні персонажым шырағы да отты. Құлатмай апты, болды. Вай, what the fuck? Йо, болды, текст өзгерді. Құдаг үшкір. Құласа болар кәнкі? Худоо кишкер. Болу мұннан олдын немәді де ө? Ө, етші бөйтші ба кімдері зылай ару. Дақшатли нәрсасын қысқуамман. Кімдері дақшатли ода барғы қысқуамман деді персонаж. Болы, кәрручі, болы бізі тезірі ғор күтшіп, ану қышымызы кере. Халу үйімізәне бәшірін, жетілі ғызда қорқыды. Ө, марраз. Жетілігі теймен арын, ақмалы. Болы, супермен ішін қыздым. Yo, bo'ldi, bo'ldi. Yaxshi, anu marazlik yomon uxlatmadi boru kechasi bilan. Yomon odammi cho'chitdi reker, ya'ni boru. Mani ovqatlarim nima bo'ldi? Naryoda vedma, o naryoda vedma tanishinglar. Salom birni kattalar. Man tezroq anu qishib kere. Qani mani gazim. Bo'l cho'tki. Bo'lma, ketib qazaman, ko'chiraman uyimni. Do'stlar, vashchilik to'zi man. Мүнчәлі мұнақ сұфатлі модды, бұ модды осыл, авалам бар. Мұнақ сұфатлі модды көрмай әндім ба, серөз етім, ама көрмі. Ой, онын! Ой! Мазан қошты ой осынды бар әнді. Қал! Чумам, шүнді ағарды темір еуім, а? Йо, обылайчылым, а темір жоты көрмай әмі. Мәні-мәні-мәні, той дөрге чекілді де. Қора сөйі чық қомасы абарайчылы үлтім ас. Йоу, шында қатты қарды. И, ана, азыма ұршадыген састейін әдемес мән. Яқал! Яқал! Өй, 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 бөшірін ой, ом, сан, секут қалды, бары серіоз. Секут қалды, леге, серіоз, бұ, қаттым серіоз. Бол, яқшы! Ой, ана, ана, бала, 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 бала,
temarra urdu bol. Endi yuqurish kerak. Uyga bizda sal necha tura quramiz. Hop, taxtada quramiz. Avvalambor oynalar qurib tashlashimiz kerak do'stlar. Shu nima bo'ldi? Nima bo'ladi? Hammasini kuzatib turishimiz kerak. Kontrolda bo'lish kerak bolalar. Mana hopdi ikkitali ishi bo'ladi. Yo'l necha chiqdi? Bashchering, ayyami shu. Tuzroq. Voy, o'lin. Voy! Voy! Voy marras. Voy! What? Yaqinlashma. Marras. Voy! Turib qap. Yo'qol. Ochmayman ishingni, yo'qol. Bor nari toshingni yo'q. Marroz! Kulliyman yo'qlayman. Uyam. Yo'qol. Bo'ldi, serioz bo'ldi. Mana yo'qol bo'ldi. Yo'qoldimman, soya odam. Soyingga sani, la'natli bo'lsin bo'ldi. Qale. Yo'qol. Yo'qoldimman masangni, xoshim. Kulliyman. Rahmat. Soyu yo'qoldi mı? Yo, bo'ldi, bo'ldi, ikki kurimiz o'tdi. Holati bo'ldi, shu yon. Lekin bu bola sezasizlar meni o'ldirmayapti lekin. Yo, bu menga shans beryapti. Yo, bu meni umuman o'ldirmaydi, faqat qo'rqitadigan bu. Lekin men eshitishi bo'yicha do'stlar, bu o'ldiradi-yapti 5 tuni. Xo'p, qanaqa o'ldiradi yo'liga borib kerak? Yo'q, faqat kechasi o'ldira olaydi, nima deb o'ylaysizlar? Yo'q, qiz. Endi do'stlar 100 marta ishkada ko'ra bir marta ko'rdi ishlar. Shunga men bilmayman. Shuni o'ylasizlar, salom deb kirsa, voy, mazam bu, qochiradi-yu. Mana buni ikki qo'yilib o'zi ekologiya o'lib ketdi, to'rsin. O'lin! Bo'ldi! Nima edi bu? Nima edi bu? O, serioz, basharingga oyog'im. Nima edi bu? Xulima. O, hali yoruv-yu. Yo, bola hali yoruv-ku. Kechasi bo'lmasdan uja mana mazam qochiryapti. Hazirlashyapti bu. O, rahm qilinglar, bashchaning. Oh my god. Siz yomodu xumni berdi. Yo, o'ylanglar, yop yoru, atrofda jetilli hayvonlar miyovlab yuribdi. Hammas cho'tkidi, o'zida-o'zi barsillab screamer bor. Xulima. Yo, to'xta. Cho, nima men bemalol uxlayapman? Yoki anuma yo, bo'lib qoldimi? Obunachilar. Yo, to'g'ri, obrachilar rostdan qaranglar. Agar biz lagicha qarasak, 2 marta nima bizning uyimizdan oldidan aylanib yurdi u mavjudot, chunki biz unga qarab qo'ydik, yorug' uni ko'ziga qarash kerak emas edi. U, короче, shitdi chaldi yo, yo'y, bashiring. Mana sharsa ko'rinmayapti lekin menga bolalar. Serioz, sharsa ko'rinmayapti. Xulosasi bo'ladi menimcha. To'xta, sharsa yo'q mana. Yo, yo, bo'ldi. Znach bola uni ko'ziga qarab qo'yish kerak emas ekan. Ha. Bo'ldi, bola tushunarli, bo'ldi. Qo'rqishing bo'lmas ekan, bilasiz bo'lar ekan. Bizning xatoimiz nima bo'yotgan ekan? Uni ko'ziga qarab qo'yotgan ekanmiz. Tushunasizmi, bola ko'ziga qarab qo'yganimiz uchun u bizdan mazam-mazam qochirayotgan ekan. Chotki, bo'ldi, chotki, chotki. Voy, bo'ldi mana. Hammasi yaxshi. Nima vahima qilasizlar? Ey! Ko'ta ko'rinmayapti bola, bu yaxshi belgimi yo yomon belgimi bu? Chunki bor obrachilar mana shunaqa modlarni bilaman. Ya'ni shunaqa moblarni bilaman. Shunaqa qo'rqitadi, qo'rqitadi, yo bo'lib ketadi, bittir o'ldirishga keladi. Chovoslami, o bu bittir o'ldirishga keladigan o'xshayapti mana o'zimni zreniyamda, yana bilmam. Yaxshini-ya. Uyim ichida paydo bo'lsa, biling. Biling, o'zimdan o'zi shunaqa xayol kelib qoldi bor, uyim ichida paydo bo'lsa, va Bolet! Bolet! Voy onini! Voy onini!
Huzur. Yürü gülüm lan ya, sokup girişmiş. Bakırma vardı. Uy oynuyor çocuk. Uy, tizir yapı iki çetes çok bir kot. Demek ki aynen akıldım. Ay. Ay başının yo yokum screamer iki sallana. Ha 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 ha. Yo bu boru o zeyni korumuyor. Bu yani. Hey. Başının et var. O gole bir akıllar evim mi himo akıllar. Uy yomo screamer buldu bana çıkıp ki atsanız. Yo priki ama ne hayal bu attı de bana bana hayal anu ne madi de. Yolumda paydo bu kol etti ya ağzı seriyoz hayalımda şu an bu at. Bana hayalımın çoğu içerisinde elde miydi bana? Bana. Bana. Ne buldu? Öğün gibi var orayı. Valla ne miydi bu? Ben yine karab durduk küldü kör değil ama. Kuneyim ben. Tohta elime benim öyle okulağım. Bak ben okulat ben. Mümit yapasın aslında. Bana nefes avattı. Kana. Tahtı hemen mi? Abaracılı mumuna bir turuşke hareket kur ama pöp bakılışke. İyi. Tahtı ile burası da öldür müydü? Ver korkuttu attı ifsi ya ee. Bana böyle mamutta hava var. Zuddayım. Ben ne işini gibi şottan işte lotta var. Hiç kim yok bitti. Ya ben uçmak için mi abone sakra ulama. Uy! Kim bu? Hazırlaştı mı? Vay barışarın ya. Zombiler himo yakalarken bu tıvva. Abraçır şundan o koruyla böyle. Heyme! Mazzalari yine kaçırıp taşıyım ha. Jitil mazzı kulaş kere. Çünkü onu yine ben bizi koydum. Jitil hatıra alma seni mazzı kulaşın. Uy! Uy! Çok kadar ki o! Uy! Uy! No more running. Başka kaçamayız ha. Uy! Uy işini açarken akımı. Oh my god. Yo, obunachilar o'zingizlar ko'rganingizda, o'sha videoyimizni tugashini hal qilib berdilar, birodar. Men o'sha o'ldim, o'sha da hardcore rejimda bo'lganda men o'sha qayta tura olmasdim. Hozir endi xotirasi endi men oddiy survival rejimga qo'yganim uchun bo'ldi. O'zingizlar ko'rganingizda, meni oxiri o'ldirdi maraz.
u oxiri jag'li chiqdi qanaqadir muzga boshlab pichoq ko'tarib kulib kelib mana eshikni ochib kirdi. Yo bola, men mandacha o'zim himoyamga ishladim. I o'zingiz ko'rganingiz baribir foydasi bo'lgani yo'q. Meni o'ldirib yubordi. Yo bola, karochi, men tirik qolishim kerak edi. Nu, afsus o'limda. Yo, obrachilar karochi, lekin bu juda ham qo'rqchi bo'ldi. O'ziga yarasha men servis qaytib o'ynamayman. Da. Nima? Nima? Uy! Uy, bo'ldi, men yutqizib qo'limni. Bo'ldi, la, taslimma, yo. Bo'ldi, men taslimma. Obidachilar, yo, qarichib aytish yo'qolma. Men hozmasam qo'jir tashiydi. Yo, obidachilar do'stlar, mana shu joygacha ko'rganingiz uchun kattakon rahmat. Agarda mana shu videomizga yoqqan bo'lsa, hozirdan o'zi pastga tushib like bosinglar va kanalimizga obuna bo'linglar do'stlar. Ular do'stlar, tushuningizga umiddaman, men servis bu Minecraft'ga qaytib kirmayman, joningizga sog' bo'lsa, men boshqa Minecraft kiraman, boshqa modlar bilan. Qarichi o'ziga yarasha adrenalin oldi. Joningizga sog' bo'lsin bolalar, sizlar bilan birgalikda o'sha men reker bo'y bilmayman, azam qo'chib o'tdi. Men o'sha reker bo'ldim. Sabrli omon bo'linglar. Keyingi videolargacha ko'rishguncha tugadi. Tugatingiz.